suv tanqisligi, havo ifloslanishi, bunday ekologik muammolar hozirda Markaziy Osiyo, jumladan O'zbekistonda ham kuzatilayotgani hech kimga sir emas. Xo'sh, ushbu ekologik muammolarga hayot faoliyatimizda qanday ta'siri bor? Bunday muammolarning qanday optimal yechimlari bor? Keling, ushbu savollarga Markaziy Osiyoda xalqaro biznesni rivojlantirish bo'limi boshlig'i, tabiatga asoslangan yechimlar bo'limi rahbari Bunafsha Muslim Shoyevadan javob olamiz. Good afternoon. Hello, Bunafsha. It's Mirjalol. Assalomu alaykum. Xayrli kun, Bunafsha. Bu Mirjalol. Sizni bu yerda ko'rganimdan xursandman. Keling, intervyuimizni boshlasak. Bizga o'zingiz haqingizda aytib bera olasizmi? Loyiha rahbari sifatidagi rolingiz, tabiatga asoslangan yechimlarni ishlab chiqishda umumiy ma'lumot bersangiz. Hello, Mirjalol. It's the greatest. Salom Mirjalol. Sizni masofadan bo'lsa ham ko'rganimdan, tanishganimdan juda xursandman. Ushbu juda muhim mavzuni ko'rib chiqish uchun qilgan taklifingiz uchun rahmat. Mening ismim Bunafsha. Men hozirda Resilience by Six Sins kompaniyasida ishlayapman. Fransiyadagi kompaniya bo'lib, biz mijozlarimizga iqlim o'zgarishi ta'sirini va ta'sirga qanday yaxshi moslashishimizni tushunishda yordam beramiz. Mening rolim xususan xalqaro biznesni rivojlantirish, geografik doiramizni kengaytirish, shuningdek, tabiatga asoslangan yechimlar ustida ishlayotgan kichik jamoani boshqarishdir. Bir tomondan, biz iqlim o'zgarishi ma'lum bir hududga yoki ma'lum bir aktivga qanday ta'sir qilishini tushunishga harakat qilamiz. Keyin esa iqlim o'zgarishi ta'sirini kamaytiradigan yechimlarni taklif qilishga harakat qilamiz. Bu suv toshqini, issiqlik to'lqini va hokazo bo'lishi mumkin. Ha, men so'nggi 2.5 yildan beri shu ish bilan shug'ullanib kelyapman. So, juda ajoyib. Rahmat. Endi navbatdagi savol. Biz tabiatga asoslangan yechimlarni ko'rib chiqdik. Xo'sh, bu yechimlar O'zbekistonda suv tanqisligini qanday kamaytirishga yordam bera olishi mumkinligini tushuntirib bera olasizmi? Ha, umuman olganda O'zbekistonda balki boshqa Markaziy Osiyo mamlakatlarida ham biz yaxshi bilamizki, suv tanqisligi katta muammo hisoblanadi. Chunki ko'plab mamlakatlar qishloq xo'jaligiga bog'liq. Ko'plab qishloq xo'jaliklari, tog'oldi hududlar bunga yaqqol misoldir. Xo'sh, savolga qaytadigan bo'lsak, bunday holda men tabiatga asoslangan yechimni landshaft doirasida yoki landshaft kontekstida, kengroq kontekstda ko'rib chiqishimiz kerak deb o'ylayman. Bu yerda tabiatga asoslangan yechim, masalan, suv sifati yoki suv mavjudligini yaxshilash uchun tabiiy jarayonlardan foydalanishi mumkin. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, masalan, qishloq xo'jaligi sharoitida, masalan, agro-o'rmon deb ataladigan amaliyot hozir butun dunyoda keng qo'llanilmoqda. Bu asosan daraxtlarni qishloq xo'jaligi landshaftiga birlashtiradi. Shunday qilib, bu tuproq namligini saqlashga yordam beradi. Bu tuproq eroziyasini kamaytirishi mumkin. Bu tuproqning sog'ligini sezilarli darajada yaxshilashi mumkin. Buning uchun ilmiy guruhlar mavjud. Demak, O'zbekistonda qishloq xo'jaligi ko'p suv iste'mol qiladigan boshqa Markaziy Osiyo mamlakatlarida bo'lgani kabi, agro-o'rmonchilik usuli dehqonchilikni qirg'oqchilikka chidamli qilishi, masalan, sug'orishga bo'lgan ehtiyojni kamaytirishi mumkin. Agar siz yerdan foydalanish kontekstiga qarasangiz, xuddi shunday. Agar siz shahar kontekstiga qarasangiz, masalan, yashil tomlar yoki yashil devorlar kabi yashil infratuzilmani qurish suv boshqaruvini yaxshilashga, hatto suvni tejash texnologiyasiga ham hissa qo'shishi mumkin. Shunday qilib, u asosan suvni tuproq ichida ushlab turadi yoki u oqib turgan suv o'rniga uni to'plashi mumkin. Va shunchaki bular uni yanada aniqroq qilish uchun ikkita misol edi. Shunday qilib, masalan, agro-o'rmon va yashil uyingizda kabi texnikalar suv sifati va mavjudligiga hissa qo'shishi mumkin. Xo'p, tushunarli. Xo'sh, hozirda suv tanqisligini bartaraf etish bo'yicha qandaydir aniq loyiha yoki tashabbuslar ustida ishlayapsizmi? Ha, bunga faqat O'zbekistonda emas, balki biz hozirda butun jahon tabiiy ofatlarni kamaytirish va qayta tiklash bo'yicha Global Facility bilan hamkorlik qilmoqdamiz. Jahon bankida biz hozirda Markaziy Osiyo va Kavkazning tog'li hududlarida tabiatga asoslangan yechimlar imkoniyatlarini mintaqaviy baholashni o'tkazmoqdamiz. Va bu topshiriqning mavzusi juda keng bo'lsa-da, suv tanqisligi bilan bevosita bog'liq bo'lgan ba'zi tarkibiy qismlar mavjud.
Masalan, Markaziy Osiyo davlatlari duch kelayotgan iqlim xavf-xatarlaridan biri bu toshqinlardir. Bu yerda, masalan, biz yana agro-o'rmonchilik texnikasiga, suvni tejashni kuchaytirishga yordam beradigan o'rmonlarni tiklash bilan bog'liq tadbirlarga va hokazolarga qaytamiz. Demak, bu hozirda biz ishtirok etayotgan loyiha. Bunga O'zbekiston ham kiradi. Nihoyat, ushbu loyiha Markaziy Osiyo va Kavkaz darajasida mintaqada tabiatga asoslangan yechimning salohiyati qanday ekanligiga baho beradi. What is the potential of nature-based solution in the region? All right. Thank you for your response. So, what do you think? Tushunarli, rahmat. Siz nima deb o'ylaysiz? Ushbu sa'y-harakatlarda hukumat siyosati va xalqaro hamkorlik qanday rol o'ynaydi? Aytmoqchimanki, hukumatning roli Haqiqatdan ham, hukumat siyosati ular tabiatga asoslangan yechimlarning amalga oshirilishini ta'minlashning o'rtasida tarmoq rejalashtirish bilan birlashtirilgan, xalqaro strategiyalar va milliy maqsadlar bilan birlashtirilgan. Siyosat, masalan, ular tartibga soluvchi bazani ta'minlaydi. Ular moddiy rag'batlantirishni ta'minlaydi. Ular tabiatga asoslangan yechimlar atrofida tadqiqot va innovatsiyalar uchun sharoitlarni taqdim etadi. Boshqa tomondan, masalan, xalqaro korporatsiya, ular moliyalashtirishni ta'minlaydi. Ular bilim almashish va salohiyatni oshirish faoliyati va xalqaro iqlim siyosatini shakllantirish uchun platforma beradi. Shunday qilib, ularning ikkalasi ham tabiatga asoslangan yechimlarning kengayishi va barqarorligini ta'minlash uchun bir-birini juda kuchli to'ldiradi. Faqatgina misol, masalan, rag'batlantirish. Bilmayman, soliq imtiyozlari yoki to'g'ridan-to'g'ri to'lov yoki ekotizm xizmatlari yoki boshqa vositalarni rag'batlantirishi mumkin bo'lgan kompaniyalar, jismoniy shaxslar va boshqalarni tabiatga asoslangan yechimni amalga oshirish vositalaridan biri misol sifatida. Ha, to'g'ri, haqiqatan ham. Rahmat. Endi keyingi qismga o'tsak. Havo ifloslanishi. Shunday qilib, Markaziy Osiyoda, O'zbekistonda havoning ifloslanishi, hozirgi holat va muammolar haqida gapirib bersangiz. Suv tanqisligi havoning ifloslanishi bilan bog'liqmi? Absolutely. So mutlaqo, havoning ifloslanishi suv resurslarining ifloslanishiga hissa qo'shishi mumkin. Agarda suv havzalarida to'g'ridan-to'g'ri chiqindilar mavjud bo'lsa, suvni ifloslantirishi yoki bu kimyoviy moddalarni havoga chiqarishi mumkin bo'lgan ba'zi kimyoviy moddalar yoki ma'lum o'g'itlardan foydalaniladigan qishloq xo'jaligi amaliyotlaridir. Shunday qilib, bu ifloslanish nihoyat suv havzalarida, masalan, ko'llar va daryolarda joylashib, ularni ifloslantirishi mumkin. Va bu bilan suv asosan endi foydalanishga yaroqsiz bo'lib qoladi. Va keyin bu suvni tozalash, uni kimyoviy moddalardan tozalash va qayta ishlatish juda qimmatga tushadi. Shunday qilib, havoning ifloslanishi va suv tanqisligining kombinatsiyasi juda katta iqtisodiy va ijtimoiy xarajatlarga olib kelishi mumkin. Chunki suvni qayta ishlatish uchun tozalash juda qimmatga tushadi. Bu, masalan, ushbu suvdan foydalanadigan aholining sog'ligiga ta'sir qiladi. Bundan tashqari, demak, bu nafaqat salomatlikka, balki ekotizmlarga ham ta'sir qiladi. Shuningdek, bu sog'liqni saqlash xarajatlariga, umumiy hayot sifatiga ta'sir qiladi. For example, on the population that is using that water. Thank you for your response. Nature-based. Rahmat. Shunday qilib, havo ifloslanishini kamaytirish uchun samarali tabiiy yechimlarni tasvirlab bera olasizmi? Ha, aslida ular juda ko'p, lekin men asosiylarini aytib o'tmoqchiman. Masalan, ekotizimni tiklash, bu yerda biz asosan masalan o'rmonlarni yoki suv botqoqlarini tiklash haqida gapiramiz. Shunday qilib, biz tiklay oladigan va rivojlanishi mumkin bo'lgan har qanday tabiiy ekotizim asosan toza havoga hissa qo'shishi mumkin. Shahar kontekstidagi yana bir misol. Masalan, yashil bog'lar yoki yashil xiyobonlar yoki yashil tomlarni yaratish kabi tabiatga asoslangan yechimlarni shaharni ko'kalamzorlashtirish bo'lishi mumkin. Ularning barchasi shahardagi barcha tabiiy elementlar, nafaqat havoning ifloslanishiga
yoki havoni tozalashga, balki masalan issiqlik to'lqinlarini kamaytirishga ham hissa qo'shishi mumkin. Va shaharda issiqlik to'lqini paytida haroratni kamaytirishda yordam beradi. Ha, bu faqat ikkita aniq misol. These are just two tangible examples. Yes, thank you. So, the next question. Ha, rahmat. Shunday qilib, keyingi savol. Tabiatga asoslangan yechimlar orqali suv tanqisligi va havoning ifloslanishini bartaraf etishda sizning kelajakdagi maqsadlaringiz va ustuvorligingiz qanday? Xo'sh, mening kelajakdagi maqsadim va ustuvorligim asosan suv tanqisligiga yechim topishga hissa qo'shishdir. Bu O'zbekistonda bo'ladimi? Boshqa mamlakatlarda, mahalliy yoki milliy miqyosda bo'ladimi? Farqi yo'q. Mening maqsadim yana yechim topishga hissa qo'shishdir. Ha, to'g'ri. Shunday qilib, shaxsiy tushunchalar, sizning ishingizdagi, sizni rag'batlantirgan shaxsiy tajribangiz yoki muvaffaqiyat hikoyangiz bilan o'rtoqlasha olasizmi? Ha, to'g'risi, birinchi marta ish boshlaganimda TGIZning Tojikistondagi o'rmon xo'jaligi loyihasida ishlaganman. Men asosan mahalliy hamjamiyatlarda o'rmon boshqaruvini yaxshilashda ishtirok etdim. Mana, oradan 17 yil o'tib, gazetada o'sha yondashuv yoki biz o'sha paytda boshlagan loyiha haqida maqola chiqdi. Ha, men o'sha loyihaga hissa qo'shmoqchiman va buning natijasida Tojikistonda uni boshqarish uchun barqaror bo'lgan narsa targ'ib qilinayotganini ko'rib juda xursand bo'ldim. Bu haqiqatdan ham mening hamkasblarim o'sha paytda qilgan kichikroq ishni bugun biroz kattaroq ish qilishga meni ilhomlantirdi. Thank you. That's interesting. So that's the end of. Shunday qilib suhbatimiz tugadi. Ishtirok etganingiz uchun tashakkur. Taklifimizni qabul qilganingiz uchun minnatdorman. Vaqtingizni ajratganingiz uchun katta rahmat. Biz ushbu qimmatli ma'lumotlarni tomoshabinlarimizga taqdim etish uchun foydalanamiz. Sizga katta rahmat. Ishtirok etganingiz uchun tashakkur. Rahmat. Boshqa savollaringiz bo'lsa, menga xabar bering. Ajratgan vaqtingiz uchun rozi bo'ling. Xayr, salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Bye, thanks.